do'sting bo'lar, omading kelsa qo'sh-qo'sh, do'stlaring yuzim burar, cho'ntaging qolganda bo'sh, bel bog'lasang bir ishga, rizqinga ko'plar sherik, boshing tushsa tashvishga, sherik ham yo'par ichik, shunchalar achiq hayot, insonda bor zo'rik, jigarlaram bo'lar yot, ortib borar zo'rik, shaxmat misli bu zamon, rangi esa oq qora, o'zgarishlar yo'q hamon, qoralashtir tobora, bu hayot shunaqa, kimlar uch kimlardir, bu hayot shunaqa, yaxshilikka da'vat yo'q, bu hayot shunaqa, ko'chalari har tomon, bu hayot shunaqa, tanish o'zingga ayon, xayol ketar ba'zida, yechimini o'ylab faqat, tizgaklarda bukilarda sindimi yo haqiqat, inson qadri pasaygan, obro' bo'lganda bir pul, pulni inson yaratgan, inson endi pulga qul, gohida bo'lib hayron, ushlab qolasan yo'qqa, shunchalar bo'lsa arzon, vijdon bo'ldi bir chaqa, sukut saqladim mayli, aytganlarimga darhol, gap